Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Samsung arzon smartfonlar turkumida Galaxy M41 modelini tayyorlab, negadir oxirida undan voz kechgan edi. Uning o'rniga chiqqan Galaxy M51 esa kompaniyaning eng sig'imdor akkumulyatorga ega telefoni bo'ldi. Insiderlar xabariga ko'ra, Janubiy Koreyalik gigant endi Galaxy M seriyasida yana ikkita smartfonni tayyorlamoqda va ular shu yilning oxirigacha namoyish etiladi. Ulardan birinchisi Galaxy M42 modeli bo'lib, uning katalog raqami SMM42-5F ekanligi aytilmoqda. Arzon turkumga mansub bo'lsa-da, kompaniya uni 128 GB'lik doimiy xotira bilan ta'minlaydi. Samsung tayyorlayotgan ikkinchi arzon smartfon esa Galaxy M12 S deb nomlanadi. Katalog raqami SMM12-7F bo'lgan bu gadjetning texnik xususiyatlari haqida hozircha biror ma'lumot yo'q, lekin nomlanishiga qaraganda u joriy yilda mazkur turkumning eng arzon vakili bo'ladi va texnik xarakteristikasi ham shunga yarasha pastroq bo'lishi aniq. Hozirda ishlab chiqaruvchi yangi Galaxy F turkumida arzon kamera fonlar turkumiga asos solgan mazkur seriyaning birinchi vakili Galaxy F41 modelining rasmiy namoyish sanasi ham kompaniya yaqinda e'lon qilgan. Xiaomi korporatsiyasining arzonchi brendi yaqinda o'z aqlli televizorlarining yangi Redmi Smart TV A turkumini chiqarayotgani e'lon qilgan. Mazkur turkumning ilk vakili Redmi Smart TV A55 2 hafta oldin taqdim etilgan bo'lsa, Redmi Smart TV A50 modeli o'tgan hafta so'ngida chiqqan. Rasmiy taqdimotda va'da bergandek, kompaniya o'zining Redmi Smart TV A50 rusumli ushbu 4K televizorini 30 sentyabrdan sotuvga chiqardi. Xitoyda uning uchun 235 AQSh dollariga teng narx belgilangan. Gadjetning boshqa mamlakatlar bozorlariga chiqarilishi haqida esa hozircha ma'lumot yo'q. Redmi kompaniyasi bundan tashqari ushbu turkumning eng ixcham va eng arzon vakilini ham namoyish qilib, uni bir yo'la sotuvga chiqardi. Redmi Smart TV A32 nomli bu device mazkur brendning eng arzon televizoridir. Ya'ni unga 135 dollarlik narx belgilangan. Ammo xaridorlar chegirma kuponi yordamida uni 15 dollarga arzon olishlari mumkin. Nomidan ham ko'rinib turgandek, eng arzon Redmi televizorining ekrani diagonalga 32 duymlik o'lchamda. Displeyning tasvir aniqligi esa 1366 ga 768 piksellik. Xiaomi bu mahsulotni 4 ta ARM Cortex A53 yadrosini hamda Mali 450 grafik tezlatkichini o'z ichiga oluvchi protsessor bilan ta'minlagan. Redmi Smart TV A32 modelining tezkor va doimiy xotirasi tegishlicha 1 va 8 GB hajmga ega. MIUI 4 TV 3 proshivkali smart televizor Xiaomi A3 ovozli yordamchisi bilan ham ta'minlangan. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.